botken viloyatining o'zbekiston bilan chegaradosh cho'ng'ara qishlog'ida istiqomat qiluvchi yigirma to'rt yoshli to'pchibek karimov hozirda o'z yaqinlari va oila a'zolari bag'rida biz asan эkoөmiz shubordi yani, zim kesdik ziм kesib atsa o'zbekстан soldаттары бизге o'к аtdi biz asan ikkalamiz o'tin qilgani bordik keyin sim kesdik sim kesayotganimizda o'zbekiston soldatlari bizga o'q otdi asan qochib ketdi besh marta o'q otishdi ikkinchi o'q oyog'imga tegdi keyin meni ushlab o'zbekistonga olib ketishdi deb eslaydi to'pchibek karimov to'pchibek karimov ham qishlog'i janibek o'g'li asan bilan o'tgan yilning to'rtinchi dekabr kuni o'zbekiston chegarasidagi to'sma simlarni o'g'irlashda gumonlanib o'zbek chegarachilari tomonidan o'qqa tutilgan natijada to'pchibek karimov oyog'idan yaralangan uning sherigi asan esa qochib qutilgan mazkur holat yuzasidan bir necha marotaba qirg'iziston va o'zbekiston chegarachilari uchrashuvi bo'lib o'tgan uchrashuvda o'zbek chegarachilari cho'ng'ora qishlog'i atrofidagi chegaraning to'sma simlaridan ikki tonnaga yaqini yo'qolganini uning bahosi uch ming dollar bo'lishini aytishgan uchrashuvlar shuningdek to'pchibek karimov o'zbekiston hududida kasalxonada ekani va uch ming dollar jarima evaziga qirg'izistonga qaytarilishi ham ma'lum bo'lgan bir yerga olib п o'sha yerdan жерден больницага жаткырды бутумду гипсдеди urib соккон жок o'sha солдаттар жей turgan тамактары жеп жүрдүк biz chegara yaqiniga o'tin qilish uchun borgan edik keyin asan sim kesaylik sotamiz dedi sim kesayotganimizda o'zbekiston chegarachilari bizga o'q ok otdi keyin soldatlar meni bir yerga olib borishdi o'sha yerdan kasalxonaga yotqizishdi oyog'imni gips qilishdi meni so'kib kaltaklashmadi soldatlar yeydigan ovqatdan yeb yurdim der ekan to'pchibek karimov o'g'irlikka tirikchilik vajidan qo'l urganini qo'shimcha qildi ma'lumotlarga ko'ra cho'ng'ara qishlog'i aholisi asosan paxsa devor urish va ustachilik bilan tirikchilik qiladi qishloqda boshqa ish yo'q ekin qilishga esa suv yo'q qishloqqa bir necha oydan beri gaz berilmayotgani sababli aholi chegara hududlari atrofida o'tin teradi qishloq oqsoqollar kengashi raisi najmiddin tashbekovning aytishicha qo'shni davlat chegarachilari bilan bog'liq noxush hodisalar birinchi marotaba bo'lmayotgan ekan unga ko'ra cho'ng'araliklar mol boqish yoki o'tin g'amlash uchun chegaraga yaqin borishga ham qo'rqib qolishgan bundan murda ham bir necha yoli shu qo'y qaytarib shu yaqinda qanday narsani gaz to'xtagani uchun biz o'tin bilangina kun ko'ramiz pechkaga ham tandirga ham o'tin ishlatamiz bundan avval ham qo'y boqqani borgan hamqishloqlarimizni chegara oldida tutib olishgan bizning chegarachilarimiz bir necha marotaba odamlarimizni ne qaytargani yordam berishgan dedi najmiddin tashbekov botken chegara bo'limi boshlig'i o'rinbosari asanbay aqmatov mahalliy aholi orasida chegara qonun qoidalari bo'yicha tushuntirish ishlari olib borish zarurligini aytadi аlарды мыйзам чегинде ал өзү бир он жылга чейин аларда көргөзүлгөн бар экен аны камаш керек эле бирок ага каrabadn chegara simlarini keshayotganida oldin ogohlantiruvchi o'q uzilgan keyin oyog'iga o'q otilgan botken chegara otryadi tomonidan bir necha marotaba cho'ng'ara qishlog'ida qaysi hududlarda ikki davlat o'rtasidagi chegara borligi to'g'risida profilaktika ishlari olib borilgan biroq shunga qaramay odamlar turmush sharoiti og'ir bo'lgani uchun noqonuniy harakatlarni qilyapti o'zbekiston qonuni bo'yicha chegara simlarini o'g'irlaganlar o'n yilgacha qamalishi kerak ekan biroq chegara otryadimiz harakatlari bilan fuqarolarimiz ota onasiga qaytarildi dedi asanbay sherzod ozodlik radiosi uchun